qadrli obunachilar, bugun sizlar bilan ko'p renaksiya sepib burnini quritib olgan bemorlar haqida gaplashamiz. Ular uchun biz zo'r yechimni topdik. Biz sizlarga vibratsiya kaplisini taklif qilamiz. Bu tarkibida fenilefrin va dimetindan saqlaydi. Dimetindan bilasizlar, shu allergik holatlarda juda zo'r yordam beradi. Fenilefrin bo'lsa burun qon tomirlarini toraytirib, qonashlarini kamaytirib beradi, ya'ni qurshashni oldini oladi. Buni 2 yoshdan kichik bolalarga qo'llash mumkin emas, homiladorlarga mumkin emas. 2 yoshdan tepalar, 6 yoshgacha bo'lgan bolalarga 2 tomchidan 3 mahal, kattalar 6 yoshdan kattalarga 3 tomchidan 3-4 mahalgacha tomizsa bo'ladi. Buni qo'llash davomiyligi 1 oyni tashkil qiladi. Foydalanib ko'ring, xudo xolasa yaxshi yordam olasiz. Shunaqa yaxshi ma'lumotlarni yo'qotib qo'ymaslik uchun kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va do'stlaringizga jo'natib qo'ying.